O'zbekiston iqtisodiyotining barqaror va mutanosib rivojlanishi, jahon bozorida mustahkam o'rin egallashi, aholi turmush darajasi va farovonligining yanada oshirilishi olib borilayotgan izchil davlat siyosatining asosiy vazifalaridan hisoblanadi. Bu esa jahon iqtisodiyotining globallashuv ko'lami tobora kengayib borayotgan bir sharoitda har qanday o'zgarishlarga qarshi tura oluvchi ichki va tashqi bozor talablariga tezlik bilan moslashuvchi korxonalarni shakllantirishni taqozo etadi. Aytish mumkinki, innovatsiyalar bir martalik tashkiliy texnikaviy tadbir emas. Ular bir tomondan investitsiyalar va moliyaviy resurslar, ikkinchi tomondan esa ilm-fan, ilmiy tadqiqotlar va ishlanmalar bilan bog'liq. Zamonaviy ilmiy tadqiqotlarsiz ilm-fan va ishlab chiqarishni uzviy bog'lashga, iqtisoddagi tarkibiy o'zgarishlarga va innovatsion modernizatsiyalashga erishib bo'lmaydi. Shundan kelib chiqqan holda bugungi kunda Surxondaryo viloyatida ilmiy tadqiqot faoliyati samaradorligini oshirish, vohaning real sektorida innovatsion g'oyalardan keng foydalanishda fanning rolini kuchaytirishga alohida e'tibor qaratilgan. Albatta, iqtisodiyotning globallashuvi ilm-fan yangi ishlanmalar bilan bog'liq. Shunday ekan, ichki imkoniyatlarni ishga solgan holda iqtidorli va intiluvchan yoshlarni kashf etish mexanizmini shakllantirish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash muhim ahamiyat kasb etadi. Bu borada Termiz agrotexnologiyalari va innovatsion rivojlanish institutida ham qator ishlar olib borilyapti. Davlatimiz rahbarining 2021 yili 28 oktyabrdagi Termiz agrotexnologiyalari va innovatsion rivojlanish institutini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida institutda professor o'qituvchilari tomonidan o'quv jarayonlarini yanada takomillashtirish, jahon andazalari talabida o'qitishni tashkil etishga alohida e'tibor qaratilib, institutda faoliyat ko'rsatayotgan assistentlar va mustaqil tadqiqotchilar bilan ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish keng yo'lga qo'yilyapti. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-2026 yillarda mo'ljallangan O'zbekiston Respublikasining innovatsion rivojlanish strategiyasini amalga oshirish bo'yicha tashkiliy chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori ijrosini ta'minlash yuzasidan institut huzurida meva va sabzavot ekinlar seleksiyasi, urug'chiligi va yetishtirish agrotexnologiyasi o'quv ilmiy markazida Selection AgroTechnoLife va dorivor o'simliklar yetishtirish, tayyor xomashyolarni chuqur qayta ishlash asosida ekstraktlar olish va biologik faol moddalar substansiyalarini ishlab chiqarish bo'yicha Bio-Agro-Techno Innovation Farm innovatsion spin-off korxonalari tashkil etish va faoliyatini yo'lga qo'yish ishlari amalga oshirilmoqda. 2023-2026 yillarida iqtisodiyot tarmoqlariga amalga oshirilayotgan 8 driver innovatsion loyihalarni bajarish ishlari yo'lga qo'yilmoqda. Bundan tashqari, yetakchi xorijiy ilmiy va oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish maqsadida Belarusiya Davlat Qishloq xo'jaligi akademiyasi bilan hamkorlikda sabzavotchilik bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha qo'shma ta'lim dasturi Double Degree 2022-2023 o'quv yilidan yo'lga qo'yilmoqda. Shuningdek, Timirazov nomidagi Rossiya Davlat Agrar universiteti bilan ilmiy amaliy loyihalarni amalga oshirish hamda professor o'qituvchilar uchun stajirovkalarni tashkil etish Rossiya Federatsiyasining yirik urug'chilik Aelita va Gavrish kompaniyalari bilan amaliy urug'chilik bo'yicha ishlar yo'lga qo'yilib, sabzavot urug'larini ko'paytirish bo'yicha dastlabki materiallar olib kelindi va kelgusi yil ularni ko'paytirib berish bo'yicha kelishuvga erishildi. Muassasada qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yaratish, ekinlar bo'yicha eksperimental tajriba izlanishlarini olib borish uchun zamonaviy barcha uskunalar bilan jihozlangan laboratoriya xonalari mavjud. Maskanda samarali o'qitish mexanizmlari yaratilib, bilimlar bevosita amaliyot bilan bog'langan. Botir Turdiyev ikkinchi bosqich doktoranti. U hozirda ingichka tolali surxon 14 navini qo'sh qatorlab ekishdi. Ko'chat qaliligi va ozuqa mutanosibligini tuproq unumdorligi va g'o'za hosildorligiga ta'sirini aniqlash mavzusida ilmiy ish olib boryapti. Bizga ma'lumki, tuproq unumdorligini oshirish, saqlash dolzarb masala bo'lib hisoblanadi. Tuproq unumdorligini oshirishda o'g'itlar me'yorini to'g'ri tanlash va muddatini to'g'ri belgilash asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Mening ilmiy tadqiqot ishim ham shu masalaga, tuproq unumdorligini oshirishga qaratilgan. Ilmiy tadqiqot ishidagi ayrim tahlillarni
ushbu laboratoriyada bajarib kelmoqdaman. Men hozirda tuproq tarkibidagi harakatchan fosfor miqdorini aniqlayapman. Biz aniqlash uchun mana tuproqdan o'sha tuzli so'rimdan hosil qilinib, uning ishqoriy muhitini yo'qotish uchun bitta dinitrifenol indikatoridan foydalanib, ishqoriy muhitini o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Biz 2-3 tomchi bitta dinitrifenol indikatorini ertvamizga solib, ishqoriy muhitda sariq rang hosil qiladi. O'sha sariq rangni 10% sulfat kislota bilan neytrallashimiz kerak bo'ladi. 10% sulfat kislotani solganimizdan keyin buning sariq rangli birikmasi rangi hozir yo'qoldi. Demak, muhit ishqoriy muhitdan kislotali holatga o'tdi. Biz bu tahlil orqali tuproq tarkibidagi harakatchan fosfor miqdorini Machigan-Protasov usulida aniqlaymiz. Surxondaryo viloyatida tarqalgan tuproqlar asosan harakatchan fosfor bilan kam, ayrim tuproq tiplari esa juda kam ta'minlangan. Gumus bilan ham xuddi shunday. Asosan nisbatan almashuvchan kaliy miqdori kam yoki o'rtacha miqdorda, ayrim mexanik tarkibi og'ir tuproqlarda esa yetarlicha miqdorda ta'minlangan. Tuproq tarkibidagi ozuq moddalar miqdorini biz faqatgina laboratoriya tahlillari orqali aniqlay olamiz. Hozirgi kunda fermer xo'jaliklari yetishtiriladigan, parvarishlaydigan ekinlarga asosan bir xil miqdorda mineral o'g'itlarni qo'llab kelmoqda. Aslida mineral o'g'itlarning miqdorini ekinlar hosildorligi va tuproqdagi oziq elementlar miqdoriga qarab belgilash kerak bo'ladi. Agar tuproq tarkibida harakatchan o'simliklar o'zlashtira oladigan oziq moddalarning miqdori kam bo'lsa, o'g'itlarning miqdorini oshirib qo'llash kerak bo'ladi. Bundan tashqari, o'g'itlarning muddatini va me'yorini yoki azot, fosfor, kaliyning bir-biriga bo'lgan nisbatini belgilashda albatta tuproq tarkibidagi moddalarni o'rganish kerak bo'ladi. Ingichka tolali surxon 14 navini qo'sh qatorlab ekishda ko'chat qalinligi va oziqa mutanosibligini, tuproq unumdorligi va hosildorlikka ta'sirini o'rganish natijasida o'za hosildorligi 15-20% oshishi, undan olinadigan iqtisodiy samaradorlik esa 25-30% oshishi kutilyapti. Laboratoriyalar, u yerda o'tkazilayotgan izlanishlar, yangiliklar bir-biridan ahamiyatli. Ayniqsa iqtisodiyot uchun o'zlashtirilayotgan bilim va tajribalar o'quv xonalari yo'q laboratoriyalarda qolib ketayotgani yo'q. Barcha ko'nikmalar ekin maydonlari, fermer xo'jaliklari dalalarida amaliyotga tatbiq etilmoqda. Abdumalik Toshpo'latov institutning mustaqil tadqiqotchilaridan. U ham yaratilgan sharoit va berilgan imkoniyatlardan oqilona foydalanib, anorchilikni rivojlantirish bo'yicha ilmiy ishga qo'l urgan. Ayni paytda O'zbekistonning janubiy mintaqalariga mos anor plantatsiyalarida zamonaviy resurs tejamkor texnologiyalarni qo'llash samaradorligi mavzusida tadqiqotlarni olib boryapti. Men Termiz agrotexnologiya innovatsion rivojlanish instituti meva sabzavot o'zimchilik issiqxona xo'jalik kafedrasida, ya'ni mustaqil tadqiqotchi bo'lib turib faoliyat yurityapman. Mening mavzum, ya'ni O'zbekiston janubiy mintaqalariga mos anor punika granatum plantatsiyalarida zamonaviy tejamkor texnologiyalarni qo'llash jarayonini amalga oshirish, ya'ni umumiy aholiga bir vaqtning o'zida samarali, ya'ni o'sha anor plantatsiyalarini barpo etishda, shu bilan birgalikda har xil kasallik zarar kunlarga qarshi kurashish, shu bilan birgalikda agrotexnikasi, shularni umumiy ko'rinishda biz aholiga tatbiq etish maqsadida men shu ilmiy ishimni davom etkazayapman. Bizni tajriba maydonchamizda hamma qulaylik, hamma sharoitlar mujassamlashgan. Shu bilan birgalikda yoshlarga imkoniyatlar yaratib berilgan. Ya'ni ular ham, ya'ni o'z tajribalarini qo'yib, o'zlariga ma'lumotni yig'ib bormoqda. Shu bilan birgalikda men o'zimning umumiy ilmiy mavzumga qaytadigan bo'lsa, o'simligimizni o'stirib rivojlantirishdan oldin agrotexnikasiga, ya'ni yerning unumdorligiga, yer bandligiga alohida e'tibor berishimiz kerak. Biz aytishimiz mumkinki, ularni o'rtasiga nima? Ya'ni sidrat ekinlari, dorivor ekinlar, ya'ni moyli ekinlar, ularni ekib, yerni strukturasini yana ham yaxshilash jarayonida yerning unumdorligini oshirgan holda anorlarimizga oziqa birligini yetkazib berish mavzumizdan kutilayotgan natijaga keladigan bo'lsak, bizda sifatli hosil yetishtirish. Hozirgi kunda mahalliy sharoitlarda bir tub anordan
40-45 kilo hosil olinayotgan bo'ladigan bo'lsa, biz ilmiy izlash natijalarimiz esa shu bir tup anordan 60-70 kilo hosil olish maqsad qilingan. Ahamiyatlisi bu jarayonlarda talabalarning faolligi ko'zga tashlanadi. Bu borada ham izchil tajribalar, o'quv mashg'ulotlari olib borilmoqdagi, talabalar mustaqil ravishda zamonaviy ilmiy tajribalar asosida sohani puxta o'zlashtirishmoqda. Anor subtropik o'simlik hisoblanadi. Shu bilan birgalikda bu Azerbaycan, Türkiye va hokazo shunga o'xshash bir ya'ni subtropik iqlim sharoitida yaxshi o'sib rivojlangan anor hisoblanadi. Bu anorning navlari, bu navlariga qaraydigan bo'lsak, bu O'zbekistonda asosiy ekiladigan navlar. Biz hozirgi kunda qizil anor, qozoqi anor, tuya tish anor, ulfi anor, ya'ni og'dona anorlar bu yerda ko'p yetishtiriladi. Ko'rib turganimiz bu qizil anor. Qizil anor. Ya'ni qizil anor ko'rinishi jihatidan boshqa anorlarga qaraganda farqlanadi. Ko'rinish holati ham ya'ni o'zgacharoq bo'ladi. Ya'ni yirikligi, donadorligi, ya'ni ichidan mag'zining ajralishi va hokazo. Shu bilan birgalikda biz hozirgi kunda umumiy mana anorni ko'rib turgan bo'lsalaring, shakli, ya'ni bularni grammdan farqlanadi. Ayrim anorlar, ya'ni navoga qarab turib 350, 250 gram, 300 gram, 350 gram, 400 gram, ya'ni anorlar navoga qarab ajraladi. Qozoq anor asosan bizni hozirgi standart anor sifatida biz foydalanib kelyapmiz. O'zbekiston sharoitida bizda ko'p keng tarqalgan qog'ozlash jarayoni. Bu qog'oz nimaga qo'yilgan? O'zi mana qog'ozni olib endi asosiy hozirgi kunda bu qog'ozni olish jarayoni amalga oshirilyapti. Mana o'zlaring ko'rdingizlar, mana qog'oz tepirlar umumiy ko'rinishda mana anor ko'rinishi. Xuddi shu tartibda. Bu anor, ya'ni bironta joyi, ya'ni quyosh tegmagan. Quyosh tegmagan. Agar quyosh tegadigan bo'lsa, buni qoraytib tashlaydi. Shamol tegadigan bo'lsa, shamol urish. Ya'ni bu o'ziga yuziga qisman ta'sir qilish bilan birgalikda, ya'ni buni ichki tarafiga ko'p ta'sir qiladi. Shu sababdan bu qog'ozlanish jarayoni. Ya'ni mana ko'rdingizlar, ya'ni bironta qurt yo'q, ichi tozalanmagan. Sababi mana boshqalarini ham ochib ko'rishimiz mumkin. Ochib ko'rishimiz. Mana umumiy tozalanmagan jarayoni. Tozalanmagan, ya'ni qog'ozlanib ketgan. Bularga agrotexnikasini o'z vaqtida amalga oshirishimiz kerak. Erta bahordan, ya'ni gullash jarayonidan boshlab turib, onalik, otalik gullari bo'ladi. Onalik guli bilan otalik guli, ya'ni bu o'z-o'zidan changlanadi, chetdan changlanadi va hokazo. Shu bilan birgalikda bu changlanib bo'lgandan keyin g'ura hosil qilib boshlaydi. G'ura hosil qilib boshlash jarayonida bularni har xil fungitsidlar bilan, ya'ni umumiy ko'rinishda dorilashimiz mumkin. Ya'ni dorilashda asosan bularda bizda anorlarda purkab sepish yo'li bilan amalga oshiriladi. Purkab sepish yo'li bilan amalga oshirilgandan keyin bularda esa zarar qilinadigan zararlanish mutlaqo kamayib ketadi. Biz o'zimiz hozirgi kunda mahalliy sharoitda fungitsidlardan foydalangan, gerbitsidlardan foydalangan holatda bularni mana shu dorilash jarayonida, qog'ozlash jarayonida agar texnika o'z vaqtida amalga oshirsa, yaxshi samara beradi. Bundan tashqari, ushbu ta'lim dargohi O'zbekiston Respublikasining agrar sohadagi ilmiy tadqiqot institutlari, viloyat ilmiy tajriba stansiyasi, vohadagi qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan korxona, tashkilotlar hamda muassasalar bilan hamkorlik shartnomalarini ham tuzishgan. O'z o'rnida talabalar hamkor tashkilotlarda ilmiy ishlarni olib borishyapti. Institut sabzavot polis ekinlari, kartoshkachilik ilmiy tadqiqot institutining Surxondaryo ilmiy tadqiqot stansiyasi bilan ham hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Tajriba stansiyasining asosiy faoliyati Surxondaryo sharoitiga mos kasalliklarga chidamli eksportbop sabzavot, nav va duragaylarni yetishtirish. Bundan tashqari hududda mavjud bo'lmagan kam tarqalgan, qimmatliligi va dorivorligi bilan ajralib turadigan ekinlarni introduksiyalash, yaratilgan naf duragaylarini urug'chiligini tashkil etish va ularni yetishtirish agrotexnologiyalarini ishlab chiqish bo'yicha tadqiqotlar olib boradi. Tajriba stansiyamiz Termiz agrotexnologiyalar va innovatsion rivojlanish institutining talabalari, magistrantlari, doktorantlari bilan uzviy bog'liq holda ilmiy tadqiqot ishlarini olib boradi. Masalan, doktorant qarshi va soda kam tarqalgan ekinlardan bayaran, katovnik, melissa ekinlarini o'rganish va O'zbekiston sharoitiga introduksiya qilish ustida tadqiqot ishlari olib boradi. Magistrant Shuhrubonova Nigora, Rukkola ekini, mana yangi kirib kelgan ekin, bu ham o'zining dorivorligi bilan, tarkibining qimmatligi bilan ajralib turuvchi ekin.
hazır juda ko'p yetishtirilib, eksportga chiqarilyapti. Ana shu ekinning biologiyasi, ekish muddatlari, urug'chiligi va kabi masalalar bo'yicha tadqiqot ishlarini olib boryapti. Yana bir talaba qizimiz Lafan degan yangi bir ekinchisida ish boshladi. Bu ham kam tarqalgan ko'kat sabzavotlarga kiradi, lekin bizda o'rganilmagan. Ko'p yillik ekin, boshqa tadqiqotlar ishlari olib borilyapti. Bundan tashqari biz nafaqat o'sha tadqiqotlar olib borish, balki ularni amaliy urug'chiligini tashkil etish. Nav yaratgan bilan agar urug'chiligi bo'lmaydigan bo'lsa, u nav o'sha qog'ozda davlat registrida qolib ketaveradi. Shuning uchun mana shu bizda Angor tumanidagi 16 gektar yerimizda bevosita o'zimizda yaratilgan navlarni urug'chiligini ham tashkil qilganmiz. Bundan tashqari har yili chet elga 30 ming, 40 ming dollarlik sabzavot ekinlarini, urug'larni ham eksport qilish yo'lga qo'yilgan. Bizda iste'mol qilinadigan sabzavotlar turi nihoyatda kam. 40 tagacha sabzavot ekinlarini biz iste'mol qilamiz. Lekin rivojlangan mamlakatlarda, masalan, Yaponiyada 180-200 tagacha, Yevropa mamlakatlarida 120 tagacha sabzavot turlari iste'mol qilinadi. Shuning uchun biz o'sha oldimizga qo'ygan vazifalardan bitta sabzavotlar turini ko'paytirish. Mana shu ish natijasida 3ta sabzavot turi dasturxonimizga kirib keladi. Bular nafaqat o'sha sabzavot, bular ham manzaralı, ham asal beruvchi, ham efir moyi beruvchi. Bizni oboratga ilmiy tadqiqot ishlarimiz, amaliy ishlarimiz, respublikamizda o'sha davlat siyosat darajasiga olib chiqilgan oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash masalasida shu oldimizga qo'yilgan vazifalarni bajarishda ma'lum bir hissa bo'lib qo'shiladi degan umiddaman. Saodat Qarshiyeva ham mazkur stansiyada noyob moyli ekinlar ustida ish olib boryapti. Qahramonimizning katovnik, mayron, lilis ekinlarini xo'jalik muhim belgilari bo'yicha baholash va O'zbekiston sharoitiga introduksiya qilish mavzusidagi tadqiqot ishlari esa asta-sekin o'z natijalarini ko'rsatmoqda. Ma'lumki, efir moyli ekinlar qishloq xo'jaligi, parfyumeriya, oziq-ovqat sanoatida, meditsina sohasida juda ham qimmatli hisoblanadi. Chunki tarkibida efir moyi saqlagan o'simliklarda o'sha antiseptik xususiyat, insonlarni davolash, shifobaxsh xususiyatlari ko'proq bo'ladi. Men hozir o'rganayotgan katovnik, mayran, melisa ekinlari ham o'sha efir moylarga, uglevodlarga, vitamin C va boshqa vitaminlarga, karotin va makro mikro elementlarga boy o'simliklar hisoblanadi. Olib borilayotgan tadqiqotimning maqsadi kam tarqalgan sabzavot ekinlarini o'sha aholimizga kengroq targ'ibot qilish. Natijada aholimizning salomatligini tiklashda, ularni oziq-ovqatga bo'lgan ehtiyojini qisman bo'lsa-da qondirishga qaratilgan. O'zbekiston sharoitida bu o'simliklar davlat registriga kiritilmagan. Tadqiqot olib borishimdan maqsad nav namunalarini morfologik, xo'jalik qimmatli belgilari bo'yicha baholash va o'sha olingan natijalar asosida istiqbolli navlarni ajratib olish. Istiqbolli navlarni ajratib olib, o'sha sabzavotchilik, tomorqa xo'jaliklariga yetishtirish uchun tarqatish va ularning urug'chiligini ishlab chiqish. Bu yerda kam tarqalgan sabzavot ekinlaridan Rossiya davlatidan 19 da oshiq nav namunalar olib kelib, o'zimizga ekilib, ekilgan o'sha navlardan eng yaxshilari saralab olingan va hozirda o'sha tajriba olib borayotgan katovnikning barxt navi, melissaning doza navi va mayranning termos navlari hozir yetishtirib olinmoqda. Yana tadqiqotimda bir maqsadi o'sha ekinlarning maqbul ekish muddatlarini o'sha ishlab chiqish. Hozirda ikki xil muddatda ekilgan kuzgi va bahorgi muddatda ekilgan ekinlar hisoblanadi. O'sha ko'chatlar maxsus isitilmaydigan issiqxonalarda tayyorlanib, dalaga bahor payti olib chiqiladi. Iqlimlashtirish o'zi ikki xil bo'ladi, naturalizatsiya va akkumulyatsiya. Ikki xil olib boriladi. Bu yerda o'sha o'simliklarni chidamli va hosildorligi yuqori bo'lgan navlar yetishtiriladi. Asosan bu ekinlar ko'p yillik o'simliklar hisoblanadi. Masalan, birgina katonikni o'zini oladigan bo'lsak, o'sha katonik bir ekilgan joyda 7-8 yilgacha o'sha mahsulot berish xususiyatiga ega bo'ladi. Yer ustki qismlari asosan o'sha ko'kat mahsulot uchun yetishtirilayotganda, barcha ko'kat mahsulotlari yer ustki qismi 7-8 sm qoldirilib, o'sha bo'yi 20-25 sm bo'lganda bu iste'mol uchun yaroqli, ya'ni texnik pishish deymiz fan tilida, o'sha texnik pishishga yaroqli bo'ladi. Keyin kesib olinib, o'sha oziq-ovqatda ishlatish mumkin. Kutilayotgan natijalar olingan urug'larning agrotexnikasini maqbul ekish sxemasini ishlab chiqish. Ta'kidlash kerakki, ishlab chiqarishga zamonaviy texnologiyalar, innovatsion loyihalarni tatbiq etishga qaratilgan bunday sa'y-harakatlar natijasida iqtisodiyotimizning real sektorida innovatsion faoliyat samaradorligi oshmoqda. Ilm, fan, ta'lim va ishlab chiqarishning o'zaro integratsiyalashuvi yanada mustahkamlanmoqda.